Shodakamning oldingi kuchi yo'q, yanga, nima desangiz ham. Yo'q, yo'q. Yo'q, sizning ovozingiz eshitsa pisib qolyapti. Mana bunday dozasi yo'q deyapti. Dozasi bilan kelardi deb. Ha, shuni talab qilyapti ular. Qog'oz so'rang, qog'oz so'rang. Oyog'im titraydi. Kallam joyida. Qara, qog'ozni olib borib berdimi? Ha. Bo'ldi, erta quliqxonaga borku, uydan soat 5da bosib olman, yana olib borib berdi. Onamiz kallam og'ritmasin. Ha, pechat. Ko'rasiz, Ha, bo'ldi, bo'ldi. Rahmat aytib pechat. Bo'ldi, bo'ldi va endi onangizki shunday akalar, ukalarim bor deb aytib qo'y. Ha, bo'ldi. Shunda qayinlarim bor. Ha, ana shu. Bilgan beka ko'rdingmi? Mayli yanga, xo'p, mayli. Ha, mayli, bo'pti, qaytsin akangiz. Men muomala imma qo'ymayman. Cho'taman shu akam sog'inib qoldim. Ko'rdingmi? Bo'lmasa olti o'rin solib beradi. Ko'rdingmi? Bo'ldi, bo'ldi. Ana shunday. Yotamiz shu yerda endi uchovimiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ikkovali.